bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh uad ho'p savol bo'lyaptiki harom liaynihi bilan harom lig'oiini tushuntirib bering harom liaynihi degani shariat uni harom qilganda uni aynan o'zini uh, harom bo'lishligini xohlagan shu narsa uchun harom ya'ni shu masalan masan akrom aku cho'chqa go'shti cho'chqa go'shti nima uchun harom deganda shuni cho'chqa go'shti bo'lganligi uchun harom uni u zarari bor uni cho'chqa go'shti uni yesa odam zararlanadi o'sha uchun harom u ya'ni o'shani yesa o'shandan zarar bor uni o'zida gap bor o'sha go'shtni o'zida katta muammo bor yoki mayta o'limtik masalan harom uh, aroq harom nima uchun aroq o'zida uh, muammo bor o'sha aroqni ichsa odam zararlanadi aqli ketadi cho'chqa go'shtini uh, yesa zaharlanadi zararlanadi uh, va hokazo masalan qon oqizilgan qon harom li aynihi deb shuni aytadi uni o'zi uchun harom ammo shariatda ba'zi bir narsalarni harom qildiki shariat u uh, narsa o'zi asli halol lekin boshqa narsa e'tibori bilan harom qilindi boshqa narsa e'tibori bilan harom qilindi misol uchun o'g'irlangan narsani sotib olishlik o'g'irlangan narsa masalan bir odam bir qo'y o'g'irlab keldida sotyapti siz bildingiz o'sha qo'yni o'g'irli qo'y ekanligini harom dedi shariat buni nima uchun harom qo'y bo'lganligi uchunmi yo'q qo'yni o'zi sotishlikni halol qilgan shariat Uh, nima uchun harom qilindi -ha u o'g'irlangan bo'lganligi uchun boshqa narsa e'tibori bilan boshqa narsa e'tibori bilan harom qilindi muharrom li g'oyrihi degani mana shu muharromli aynii aynan o'zi uchun harom muharrom li g'oyrihi degani boshqa narsaga elal olib borganligi uchun boshqa narsa e'tibori bilan u harom qilingan masalan ayol kishi bilan erkak kishini holi qolishligi bitta uyda masalan nima uchun harom u o'zi shunday ayol kishi bilan erkak kishi bitta joyda turishligi harommi yo'q u zinoga olib keluvchi bo'lganligi uchun harom u zinoga olib kelishi da holi qoldimi shayton keladi vasvos qiladi gapir gapir deydi bunisiga ham gapir deydi xayolini bo'ladi va yomonlikga qarab turib yo'l ochiladi demak bu yerda masalan agar erkak kishi bilan ayol kishi bir joyda o'tirishligi harom bo'lsa endi uni oldida ayolni oldida eri ham bo'lsa va boshqa odamlar ham bo'lsa bu erkin holi qolish bo'lmasa bir joyda o'tiribdi hammasi harom demaydi shariat holi qolib ketsa harom bo'ladi ha demak bu boshqa narsa uchun ekan boshqa ya'ni haromga zinoga olib keluvchi bo'lganligi uchun harom deyilnadi demak farqi shu muharromli g'oyrii degani boshqa narsa e'tibori bilan harom bo'lgan narsa o'zi asli halolu lekin boshqa narsalarga olib keluvchi bo'lganligi uchun harom aynihi o'zi uni o'zi uchun harom degani aynan o'shani o'zi e'tibori bilan harom masalan cho'chqa go'shti aroq va oqsilingan qon va hokazolar allohu alam